Assalomu alaykum aziz YouTube tomoshabinlari. Bugungi mavzuyimiz Excel dasturida misol uchun mana bu ro'yxat, ro'yxatni yuqorisida mana ustunlarda ko'rib turibsiz. Tartib raqam. Bu yerda family ism sharif, lavozim stavka, avans oylik misol uchun bu oylik nimasi deylik, vedomosti deylik, ro'yxati deylik. Mana shu ro'yxatni ba'zi bir paytda siz ishlayotgan paytingizda yoki ko'rmoqchi bo'lganingizda mana bu joyda familiyalar misol uchun juda ko'p bo'ladi. Mana biz aytaylik, mana bu joylarda familiyalar bor. Mana endi qarang, sizni familiyangiz quyi mana bu joyga kerak. Lekin yuqorida ko'rib turibsiz, lavozim, stavka, avans, oylik degan narsalarni biz pastga tushirganda ko'rolmay qolamiz. Mana shuni joyida qotirishni sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Ya'ni zakreplit qadash deymiz. Mana shuni sizlarga hozir ko'rsatib o'taman. Uning uchun mana siz Excel dasturini tepasida mana bo'limlar bor. Hozir главный bo'limda turibdi. Biz uni with bo'limiga kiramiz va u yerdan razdelit degan joyi bor. Razdelit qilamiz. Hozir mana biziki hozir razdelit degan joyimiz. Bu razdelitni bosgandan keyin yana bitta joyi bor. Mana zakrepit oblast degan joyi bor. Mana shuni biz zakrepit verxni storka mana qo'yamiz. Mana endi buni pastga qarab yo'naltirganimizda birinchi tepadagi ustunimiz qatorimiz joyida turaveradi. Biz pastga qarab bemalol qaysi familiya kerak bo'lsa ana shuni nimalarini ma'lumotlarini ko'rib olaveramiz. Agar videom yoqqan bo'lsa bitta like bosib kanalimga obuna bo'lishingizni so'rab qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.